qishloqda mishmish tarqaldi. Aytishlaricha 24 yoshlar atrofidagi Sanjar ismli yigit o'z joniga qasd qilgan. Uning jasadini qishloqdan 2 chaqirim naridagi daraxtga osilgan holda topishgan. Vali, narsalar hammasini rasmga olamiz. Siz yozib oling. Siz qancha bo'ldi ko'rganingizga? Men tongga yaqin ko'rib qoldim. Hech kim ko'rmadimi? Yo'q, mendan boshqa hech kim atrofda yo'q. Mashina o'tmadi. Yo, endi mashinalar qiziq-qiziq o'tib turibdi. Damas mashinasini shu yerda to'xtaganini ko'rdim. Qiziq. Rossiyada ishlab qaytganiga yarim yil ham bo'lmagan, o'z sevganiga unashtirilgan
yakın aylarda to'yi bo'lishi kerak bo'lgan To'rayev nega o'z joniga qasd qildi? Bunday mudhish ishga qo'l urishiga qanday asos bo'lishi mumkin? Sanjar olib kelgan pullar hammasi o'g'irlangan pulimish. Odam uni orqasiga tushganmish. O'shaning uchun o'zini osib qo'yganmish. Voy tovba. Mahalladagi Sanjar aka-chi, o'shani ichmoqdi, unashtirilgan qizini boshqasi bilan tutib olibdi. O'shaning o'zini o'zi osib qo'ydi. Shunaqa bo'libdimi ekan? Bilmadim men, shunaqa deyshtiyu, shunaqa deb eshitdim mana. Ha, bilmadim mana. Qumorga berilib ketgan ekan. Ha, men ham shunday eshitdim. Katta pul yutqizib qo'ygan ekan, shunga o'zini osib yubordi. Ha, Sanjar aka-ni. Hozircha bu gaplarning barchasi odamlar chiqargan mishmish. Balki ularning gapida ham jon bordir. Balki bu yerda xayolimizga keltirmaydigan sabab ham bordir. Hali tibbiy ekspertiza xulosalari chiqmadi. Ungacha biron nima deyish qiyin. Aniq harakat ham qilib bo'lmaydi. Biron bir jinoyat alomatlari yo'qmi? Shubha tug'diradigan biror detal ham topa olmadik. Yoki chindan ham o'z joniga qasd qilganmi? Bo'pti, unda ekspertiza xulosasi natijalari chiqishini kutamiz. Bizga ma'lum holatlarga ko'ra, Sanjar To'rayev 2 yil muddatda Rossiyada ishlab kelgan. 1 yilcha muqaddam ukasini ham chaqirgan. Qaytib kelgach, jamg'argan pulining yarmiga bitta Damas olgan va qolgan yarmiga esa to'y qilish niyatida edi. Afsuski, to'yga yaqin qolganda sizga ma'lum mashhum voqea sodir bo'ldi. Ekspertiza xulosalari chiqdi. Xo'sh, To'rayev osilgan vaqtda o'lik holatda bo'lgan ekan. Xo'sh.
Uni avval bo'g'ib o'ldirishib, keyin osib ketishgan. Go'yoki o'zini osib deb o'ylashlari uchun. Voqealar rivoji butkul boshqacha tus oldi. Shu paytga qadar qishloqdagi odamlar chiqargan taxminiy mishmishlar o'z ahamiyatini yo'qotdi. Sanjar o'z joniga qasd qilmagan, balki uni o'ldirishgan. Turayev o'ldirishgan. Ya'ni qotillik sodir etilgan. Endi unga aloqador barcha tanish bilish odamlar bilan tezlikda jiddiy surishtiruv ishlarini olib borish kerak. Tushunarlimi? Ruxsat eting, ma'lumot bor. Marhumni oxirgi marta ko'rgan, uni yaxshi tanidigan deyarli barcha bilan gaplashib ko'rdik, ammo biror tuzuk natija chiqmadi. Sanjar osilgan joyga nechta yo'l boradi? Dalaning bir cheti, ikkala tomon bilan kelsa ham bo'ladi. O'sha ikki yo'lni bo'yida yashaydigan, ishlaydigan barchasini surishtiringlar. O'sha tunda kim, qanaqa mashinada borgan, barchasini topinglar. Ishlash kerak, jinoyatchini topish kerak. Tushunarlimi? Sanjar osib ketilgan joy va eng yaqin yashash manzili orasidagi masofa 2 chaqirim chiqadi. Bu atrofda yarim tunda bir odam yurishi dargumon. Shuning uchun ham jinoyatni ochish ishlari biroz mushkul tus olmoqda. Kalavaning uchi topilganga o'xshaydi. Tezkor xodimlar olib ketgan kishi mana shu yerda, ya'ni voqea joyiga yaqin joyda
dehqonchilik bilan shug'ullanar ekan. Xo'sh, siz ish bormi? Bir odam bilan gaplashdik. O'sha daraxtdan 200 qadamcha narida yeri bor ekan. Qotillik sodir etilgan vaqtda ekiniga suv qo'yayotgan bo'lgan. Otaxo, eshitishim bo'yicha Sanjar murdasini birinchi bo'lib siz ko'rgan ekansiz. Tepalikda dehqonchilik qilamiz. Ozgina yerimiz bor. Yana ba'zi bir narsalarni aniqlashtirib olishim kerak. Shuning uchun ko'rgan bilgan narsalaringizni batafsil gapirib bersangiz. Nima holat bo'lib o'tgan edi o'zi? Polizi ekinlarimizni sug'organi chiqqanimda adashmasam kechqurun soat 1:30-2 edi-yu. O'sha joyga bir Damas kelib to'xtadi. Rangi oq ko'rindi. Tongga yaqin bomdod namozga turgan paytimda qarasam uzoqdan daraxtda bir narsa osilib turganga o'xshaydi. Sekin borib qarasam odam osib ketishdi. Damas avtomashinasini davlatdan ham belgisiga ko'z tushdimi? Yo'q, ko'zim tushgani yo'q. Uni ustiga qorong'u bo'lgani uchun men shunchaki bir zaruriyat tufayli Damas mashinasi to'xtagan bo'lsa kerak deb o'yladim. Demak, qotillik sodir etilgan vaqt bilan guvohning ko'rsatmasidagi vaqt bir-biriga to'g'ri keladi. Xuddi shunday. Damas. Menga o'sha atrofdagi qishloqlardagi barcha damasi bor shaxslarning ro'yxatini keltiring. Faqat tez. Bizga hozircha birgina detal. O'sha kecha shu yerda Damas mashinasi bo'lganligi ma'lum. Lekin uning ichida kim yoki kimlar bo'lganligi hozircha noma'lum. Ruxsat eting. Kiring. Nima yangi? Xo'sh, bu o'sha yerdagi Damasi borlarning ro'yxati. Jami 83 ta. Dastlab surishtiruvlarni muqaddam sudlangan, qotillikka moyilligi bor shaxslardan boshlangan. Tushunarlimi? Xuddi shunday.
Tezkor surishtiruv jarayonlarida o'sha kuni voqea joyiga yaqin kelgan haydovchilar bilan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ammo birorta ma'lumot topilganicha yo'q. Qiziq, qotil kim bo'lgan bo'lishi mumkin? Tortadigan bitta holat bor. So'roq vaqtida Sanjarning ukasi akasini o'sha kuni oxirgi marta ertalab ko'rganini, keyin gaplashmaganini, ko'rishmaganini aytgandi. Marhumning telefonini tekshirganda o'sha kechasi soat 10 larda faqat oxirgi marta ukasi bilan gaplashganligi ma'lum bo'ldi. So'roqqa chaqiraylikmi? Yo'q. Avval uning telefonini kimlar bilan gaplashganligini tekshiringlar. Sanjarni bo'g'ib o'ldirilganligini, baland daraxtga osilganligini hisobga olganda, bu ishni bir kishi qilmadi. Tushunarli. Sanjarning ukasi, ya'ni Anvarning telefonidagi suhbatlar tekshirilganda bir qiziq jihat e'tiborimizni tortdi. U bilan Xomit ismli jiyani, ya'ni ammasining o'g'li bilan suhbatlari. Bu suhbatlar sizda ham qandaydir shubha uyg'otdimi? Bizda ham. Anvar, akayni oxirgi marta qachon ko'rdim deganding? O'sha kuni ertalab uydan chiqayotganda telefonda ham gaplashmadingmi? Yo'q. Shunday degan. Gandim, lekin izimdan chiqdi sizga. Siz buni unchalik muhim deb o'ylamagandim. Lekin bu gaplashganim mana qotil deb o'ylashga to'g'ri kelmaydi menimcha. Sani kim qotil deb o'yladi hozir? Sani kim qotil deb o'yladi Xo'sh, Hamid bo'y shunaqa ishlar qildik degan. Qanaqa ishlarni aytyapsiz? Shu Anvar aytib bergan ishlar. Barchasini bir o'zim qildim yo Anvar ham qarashib yubordim. Yo'q. Yo'q, Anvarga qarashib yubording. Xo'sh, eshit. Yaxshilar. Birchi boshidan sen nima ish qilding? Anvar nima ish qildi? O'zi meni shunga boshladi. Hamma ishlarni Anvarning o'zi qildi. Tajob. Sanjar o'z ukasi va jiyani tomonidan o'ldirilgan. Ammo nima uchun? Nima sababdan bular o'z tug'ishgan
qondoshini o'ldirishgacha bordi. Rossiyadan ishlab qaytdik. Ishlagan pulimizga mashina oldik. Qolganiga akamga to'y qilmoqchi edik. Ammo akam mashinani o'ziniki qilib oldi. U deyarli menga bermasdi ham. Nima uchun birga ishlab topgan pulimizga u ham uylanishi, ham mashina uniki bo'lishi kerak. Keyin akamni o'ldirish kerak degan fikr uyg'ondi. Ammo bu ishni bir o'zim uddala olmasdim. Bos! Chiq qolinsa. Uyga chiq. Anvar Sanjarni o'ldiramiz dedi. Qanday qilib ko'nib qolganimni o'zim ham bilmayman. O'sha kuni mashina uyda edi. Akam ketdi. Kechga yaqin mashinani haydab ko'chaga chiqdim. Akam qayerdaligini bilardim. Men o'sha yoqqa haydadim. Meni ko'rib akam urushib, rolga o'zi o'tirishini bilardim. Menga esa shu kerak edi. Anvar Sanjar aka bilan kelayotganda men yo'ldan chiqib qolishim, keyin mashinaga men ham minishim kerak edi. Tunga 11 larga yaqinlashgandi. Mahallaga kirganda 500 metr ovloqdan o'tiladi. O'sha yerni mo'njal qilgandi. Men ulardan mashinani to'xtatishni so'radim. Kelishganimizdek, mashinani to'xtating, hojatga tushaman deb ishora qildim. Sovg'u. Bos! Chiq qolinsa. Sanjar o'lib qoldi. O'ligini daladagi daraxtga osishni o'ylab qo'ygandik. O'sha yoqqa olib bordik. Bu hayvon mansangni ittimatda etdim. Temagan mashinaga nima tegaverasan, bu senga ishlari emas-u. Mana haqqim bor bu mashinada. Nimani haqqim? O'zing bir so'm pul topmagansan. Bu o'zim ishlab kelganman-u. Nima deyapsan sen o'zing haqqim bor? Nima deganing? Bu necha marta turdingmi? Necha marta men seni olib chiqib keldim? To'g'rimi? Men qaytariladimmi? Odam bitta aytganini tushunish kerak edi, hayvon emassan u. Necha marta aytdim men senga tegmagin dedi. Hadi qaytarursan bo'lmaydi, o'zing bir so'm pul topmaysan. Men qaytariladimmi? Sovg'u. Bos! Chiq qolinsa. Uyga chiq.
kimningdir xayoliga kelganmidi shunday ekanligi. Ya'ni uka o'z akasining qotili. Buning ustiga arzimagan mol-dunyo evaziga bir qorindan talashib tushgan uka o'z akasiga bunday munosabatda bo'lgani insonni lol qoldiradi. Xulosa o'rnida nimadir deyish mumkindir. Biroq odamning bo'g'ziga nimadir tiqiladi. Ikki o'smirning kalta o'ylari sabab bir yosh yigit bu olamni erta tark etdi. Uning ortidan zor-zor yig'lab ota-onasi, qolaversa to'y kunini intizorlik bilan kutayotgan, kelajakdan umidlari ko'p, sevgan qizi qoldi. Ularning ham baxtli bo'lishga haqqi bor edi axir. Bizga ma'lum bo'lgani esa jinoyatga jazo muqarrar.